Kuni kecha Liqala tumani 18 sonli bolalar musiqa va san'at maktabida O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2019 yil 5-fevraldagi O'zbekiston Respublikasida 2022 yilda aholini ro'yxatga olishni o'tkazish konsepsiyasini tasdiqlash to'g'risidagi 56-55 sonli farmoniga muvofiq joylarda 2022 yilda aholini ro'yxatga olishga tayyorgarlik ko'rish bo'yicha amalga oshirilgan ishlar muhokamasi va bajarilishi lozim bo'lgan vazifalar to'g'risida tuman hokimligi va statistika bo'limi ishtirokida seminar tashkil etildi. Seminar yig'ilishini tegishli tashkilot vakillari kirish so'zi bilan ochib, seminar qatnashchilariga O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2020 yil 3-avgustdagi O'zbekiston Respublikasining milliy statistika tizimini yanada takomillashtirish va rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 47-96 son qaroriga binoan ro'yxatga olish jarayonlarini tashkil etish va o'tkazish maqsadida Davlat statistika qo'mitasiga jami 65 ta shtat birligi, jumladan 45 tasi hududiy boshqarmalar uchun ajratilganligini, shunga ko'ra tuman statistika bo'limida ham ro'yxatga olish jarayonlarini tashkil etish va o'tkazish bo'limi tashkil etilganligini aytib o'tdilar. Tuman statistika bo'limi ro'yxatga olish jarayonlarini tashkil etish va o'tkazish bo'limi boshlig'i seminar qatnashchilariga o'z ma'ruzasida aholini ro'yxatga olish respublikamizda 1989 yildan buyon ilk marotaba o'tkazilayotganligini, ro'yxatga olish mamlakatimiz uchun qanchalik muhim ahamiyatga ega ekanligi, uning maqsadi, asosiy vazifalari, bosqichlari, qaysi me'yoriy huquqiy hujjatlar asosida o'tkazilayotganligi to'g'risida tushunchalar berib, boshqarma tizimidagi barcha xodimlarni ushbu tadbirda faol ishtirok etib, o'ziga yuklatilgan vazifalarga mas'uliyat bilan yondashish kerakligi haqida aytib o'tdi. Shuningdek, ro'yxatga olish jarayonida to'planadigan statistik ma'lumotlar endilikda yagona elektron axborot tizimiga kiritilishi natijada tumanning har bir mahallasi-yu ko'chasiga, olis ovullarga aloqador barcha ma'lumotlarni o'zida aks ettirgan yagona axborot bazasiga ega bo'lishi haqida to'xtalib, bu qimmatli ma'lumotlar esa bugun, ertaga va yaqin kelajak uchun zarurligi to'g'risida yig'ilganlarga aytib o'tildi. Seminar davomida qatnashchilarga aholini ro'yxatga olishni tashkil etish va o'tkazish jarayonlari bilan bog'liq bo'lgan savollarga batafsil tushunchalar ham berib o'tildi.